Bu voqea Saudiya Arabistonida bo'lgani aytiladi. Bir olimdan naql qilinadi. Bir kishi kelib onasini la'natlayotganini ko'rdim. Unga "Bu nima deganing? Onangni sen nega la'natlayapsan?" deb so'rasa, "Onam menga sehr qilib tinch qo'ymaydi. Shuning uchun la'natlayapman" degan ekan. Olim odam, "Qayerdan bilding? Onang seni sehr qilayotganini?" deb so'radi. U javob berdi. "Xotinim aytdi" deb. "Onangga ishonmay, xotiningga ishonasanmi?" "Xotinim yolg'on gapirmaydi" dedi. Shunda olim, "Bor, onangni olib kel. Gaplashib ko'raylikchi." U kishi onasini olib keldi. Onasi kelib yig'lab o'g'liga bu noto'g'ri ekanligini tushuntirishga rosa harakat qildi. Lekin o'g'li eshitishini ham, tushunishini ham xohlamadi. Shunda onasi, "Ka'baga boramiz. Ka'baga hammamiz borib la'natlashamiz" dedi. O'g'li ham rozi bo'ldi. Shunda olim kishi voqea nima bilan yakun topishligini bilish uchun bularni telefon raqamini olib qolgan ekan. U odamni ikkita o'g'li bo'lgan ekan. Katta o'g'li buvisini olib Ka'baga boribdi. Er-xotin esa alohida ikkovi mashinada borishgan. Ka'baga borgan ona qo'lini ko'tarib, "Agar shu ikkovi gapida yolg'onchi bo'lsa, uyiga sog' yetib bormasin" deb duo qilgan. Onasi uyiga qaytib yetib kelganda, "O'g'ling va kelining yo'lda avtohalokatga uchrab vafot etdi" deb qo'ng'iroq qilib, onasiga xabar qilishgan ekan.